ikki ming yigirma beshinchi yildan rossiyani muddati tugagan hujjatlar bilan tark etishga ruxsat beriladi assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk like, va подписаться tugmalarini bosib qo'ying moskva hamda moskva oblastidagi yurtdoshlarimiz diqqatiga biz sizlarga ishonchli registratsiya xizmatimizni tavsiya etamiz registratsiya tayyorlab berish va uni продления bo'yicha deport va zapretni tekshirish bo'yicha bizga murojaat qilishingiz mumkin tayyor bo'lgan hujjatlarni metrogacha yetkazib berish xizmati bepul murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning yangi pasportingizning muddati tugagan bo'lsa yoki pasport yaroqsiz holatga kelgan bo'lsa ham chegaradan o'z vataningizga o'tib ketishingiz mumkin bo'ladi elchixonaga borib va vatanga qaytish ruxsatnomasi olishga hojat qolmaydi bunda pasport orqali shaxsingizni aniqlash imkoni bo'lishi kerak pasport juda yomon ahvolga kelib qolgan bo'lmasligi kerak bo'ladi ushbu xabarni barcha migrantlarga yuborib qo'ying